assalomu alaykum kanalimiz a'zolari bizda navbatdagi mavzu platsenta ya'ni yo'ldosh bu embirologiya fanida eng kerakli va eng muhim shuningdek eng qiyin mavzulardan hisoblanadi chunki platsentaning mavjudligi bu homilani mavjudligidir ya'ni platsenta shunday a'zoki u ikkita shaxsni bir biriga bog'laydi ya'ni qo'shtirnoq ichida ikkita shaxsni ya'ni homila va onani ya'ni ularni ikkalasidagi bog'liqlikni saqlab turadigan organ demak bu platsenta hisoblanadi platsenta onadan keladigan ozuqalar bo'lsin nutrientlar vitaminlar bo'lsin yani nimaaki garmonlar bo'lsa hammasini fetusga ya'ni homilaga o'tkazib beradi va homilada buning natijasida hosil bo'lgan keraksiz moddalar esa yana platsenta orqali homila qoni bilan tashqariga chiqib ketadi de. demak platsentani ahamiyati judayam judayam katta ekan demak mavzuni boshlasak platsenta o'zi nima platsentani ko'rinishi qanday bo'ladi ko'pchiligimiz eshitganmiz bilganmiz ko'pchilik yo'ldosh deb ataladi chunki homila bilan yo'ldosh ravishda birgalikda toki ushbu bolani tug'ilguncha yonida hamroh bo'ladi shu tufayli ham uni o'zbek tilida yo'ldosh deb ataladi ingliz tilida yo boshqa tillarda platsenta deb ataladi bu a'zo bu a'zo bola tug'ilgandan so'ng olib tashlanadi umuman bolaga tug'ilgandan so'ng homilaga to'g'rirog'i tug'ilgandan so'ng bola bo'ladi ya'ni farzand hisoblanadi uni endi keragi yo'q chunki уже buyo onani o'zi farzandini bevosita boqishni boshlaydi tug'ilguncha esa bilvosita ya'ni bevosita loz... bu platsenta orqali amalga oshib turgan bo'ladi ho'p biz platsentani ko'rinish jihatdan ikkita turga bo'lamiz e, ya'ni bu fetal ko'rinish mana fetal surfes ya'ni bu e, buyoqdan qaraganda homila tomonidan qaragandagi ko'rinishi va ona tomonidan qaragandagi ko'rinishi ya'ni ikkita yuzi oldingi va orqa yuza ustki va ostki yuza deb atasangiz ham bo'ladi de. demak fetal surface va material surface ikkita surfes bor bizda ho'p u tashqi tomondan uh, har doim amnion um, uh, pardasi bilan um, um, o'ralgan bo'ladi uh, amnion shuningdek bolani ham o'rab turadi kindikni ham o'rab borib kindik orqali boradi va ya'ni yo'ldoshini ham tashqi tomonda o'rab olgan bo'ladi bu vaqtinchalik kesib ko'rsatilgan tagidagi xorionni ko'rishinglar uchun uning ostida esa xorion joylashgan bo'ladi mana ko'rib turibsizlar ona tomonda qaraganda eng tashqidagi ko'k qatlam amnion undan keyingi sarg'ish qatlam xorion ko'rishia mumkin va har doim platsentani markaziga bu norma holatda fiziologik holatda kindik quart, kindik ichakchasi ham deyiladi markazga birikishi kerak mana shu yo'ldosh markaziga biriksa bu norma hisoblanadi ona tomondan qaraganimizda u mana shunday och pushti ko'rinishda bo'ladi sababi qon tomirlar bo'lganligi uchun shunday rangda bo'ladi va qaraganimizda xuddi uh, kadleston deydi ingliz tilida de toshlarga o'xshab mana shunday uh, aniq bir shakli uh, yo'q yoki turlicha shaklda iborat bo'lgan mana shunday alohida alohida segmentlarni ko'rishimiz mumkin bularni har biri katizilon deb ataladi kotizilon ya'ni o'n besh yigirmatacha katizilon iborat bo'ladi Barışın, yani barışın, şakirge, e, u katsidolonla qanday hosil bo'lishini hozir bundan keyingi videolarda tushuntirib beraman ya'ni tushunarli bo'ladi nima uchun bunday shaklga ega bo'lganligi va har doim kindikdan ikki xil turdagi qon tomir keladi vena va arteriya har doimgidek va u yo'ldoshga yaqinlashgandan so'ng сразу emifikatsiya bo'ladi ya'ni shoxlanib ketadi turlicha holatda mana bunday holatda bo'ladi shoxlanib ketadi ho'p demak o'tamiz endi biz bachadon holatdan ko'rganimizda ya'ni yuqoridan qaraganda platsenta qanday joylashadi shuni ko'rib chiqaylik normal holatda implantatsiya bo'lgandan so'ng mana bu normal holatda implantatsiya bo'lgani va mana x yrk chiziq mana shu yerdan kesib bizga ko'rsatilganligini anglatadi xo'p qaraydigan bo'lsak mana bu a rasmda a punktda biz mana uh, homilani joylashgan joyini jayla ko'rib turibmiz normada demak uh, ikki xil uh, tepa va pastga ajratadigan bo'lsak tepada bo'lishi norma pastda turishi esa bu plasenta previyani chaqirardi agar kimni esida bo'lsa bu sakkizinchi haftaga kelgan uh, homilani ko'rinishi tasvirlangan bizga mana homila qayerda qanday joylashishi kerak uh, bilasizlarki bizada desidua degan qatlam bor desi du ikki xil bo'ladi des du funksionalis desa bazai to'g'rimi desidua funksionali de homila rivojlanadi demak o'sha desid va funksionalisda homira turgan bo'ladi desi va bazalisgacha esa borgan bo'ladi desid va bazalisdan ham o'tib ketib toki mana bu miometriyagacha ketib qolsa u patologik inkreta akreta shunaqa turlar bor bizada u patologiya yo'ldosh o'tib ketadigan bo'lsa normada esa mana bu desida bazalisgacha yetib borish kerak mana bu sariq qatlam bizda desidva bazalis deyiladi mana shu yergacha borishi kerak bo'ladi va o'sha joyda desidual reaksiya boshlanadi desida reaksiya nima bu dessidial reaksiya o'sha dessidualda de joylashgan ya'ni endometriyk hujayralarining o'ziga lipid glikogen ya'ni uglevod tabiatli moddalarni sintez qilish jarayoni maqsad farzandni mana shu homilani ozuqa bilan ta'minlash bu narsa desidual reaksiya deb ataladi ya'ni xarionik garmon borku bizada odamhat garmoni hg oxigi garmoni stimullab beradi mana shu hujayralarni va o'zlaridan mana shunday mahsulotlarni sintez qilishni boshlaydi va qon orqali esa keyinchalik homilaga yetkazib berib turadi bu desidual reaksiya hisoblanar ekan mabodo desidualdan o'tib ketadigan bo'lsa desidual reaksiyalar sodir bo'lolmaydi bu homila rivojlanishiga patologik ta'sir ko'rsatadi faqat desiduagacha borish kerak demak desiduani yo'ldoshga qaragan tomoni desidua bazalis deb ataladi mana bu yerda ko'rsatilgan ya'ni yo'ldoshga qaragan tomoni lekin yo'ldoshga qaramagan lekin yo'ldoshni o'rab olgan tomoni ma'na yo'ldoshdan tashqari lekin homilani o'rab olgan tomoni biza desidua kapsulari deb ataladi xuddi homilani kapsula singari o'rab olganligi uchun va umuman homilasiga tegmay turgan tomoni desiduani ya'ni desidua qatlamning homiladan tashqi tomoni bo'lgan yoki boshqacha aytganda homilani rivojlanishida ishtirok etmaydigan tomoni desidua paretalis deb yuritiladi mana shu yergacha to mana bu internal osgacha bo'lgan joy deia paretalis to bu yerdan yana shu yergacha bo'lgan qismi ham desida paretalis deb ataladi demak desid uch xil turi bor bazalis kapsulyaris paretalis va bularni farqlab olishni manimcha tushunib yetdinglar endi kelinglar plasentani qanday hosil bo'ladi rivojlanish ketma ketligidan boshlasak bu buni yaxshi tushunish uchun biz oldingi videolarimizni ko'rgan bo'lishimiz kerak chunki rivojlanishning ikkinchi haftasi degan videoyimda man yo'ldosh hosil bo'lishini yarmini deyarli tushuntirib qo'ygandim u yog'iga esa homilani rivojlanishiga e'tibor qaratilib ketildi plasentaga alohida e'tibor berilmay ketdi agar o'sha vililar hosil bo'lish jarayonini oxirig tushuntirganimda oxiri plasenta hosil bo'lishi bilan tugardi biz u joyni tashlab ketdik va embrionga e'tibor qaratib haftaning uchinchi to'rtinchi turlariga o'tib ketganda endi bor e'tibor homilaga bo'ldi endi keling homila tashqarida bo'lgan e'tibor qaratsak biz qolib ketgan edik uchlamchi vili hosil bo'lishigacha uchlamchi lamchi vili hosil bo'ldi dedikda u yog'ini gapirmadik undan keyin nima bo'lishini endi ko'rib chiqamiz yana sal boshiga qaytadigan bo'lsak bilasizlarki mana sensiso -si trofablastlar bizda sitatroalas hosil bo'ladi mana amniyon, yani, bu amnion bu endi homila embrion ko'rsatilgan bu yerda lekin diagram holatda sizlarga tushunarli bo'lishi uchun bu rasm bunday tasvirda bo'lgan asli bu yerda ichida mana bu homila yotgan bo'ladi bu ko'rsatilmagan chalg'itmaslik maqsadida xullas mana bu yerda ko'rishinglar mumkin sitatr va nuqta nuqta holatidagi sinsio ko'rishinglar mumkin mana bu qizil qatlam sitatrofablastlar hisoblanadi sitotrofablastlardan esa mana bu chiqib turgan mayda mayda tikonga o'xshagan narsalar tasvirli, bu bizga vilini ko'rsatadi Finger like deb ko'p bora aytardim, bundan oldingi videolarda ya'ni barmoq barmoqsimon bo'ladi ko'rinishi mana shunday holatda chiqib turgan bo'ladi alohida alohida bo'lib mana bu yerda ham ko'rsatilgan a mana bu qizil nuqtalar esa to mana bu o'rab olgan qizil nuqtalar bu bilasizlar bilasizlarki bilasizlar multiyadroli multi aniq bir devorlari yo'q bo'lgan hujayralar to'plamaydi mana bu nuqtalar esa uning yadrolari hisoblanadi va mana shu villilar o'sadi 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 faqatgina desiduva bazalis tomon boshqa tomonlarda o'smaydi dastlab hamma joyda teng boshlanadi lekin u mana bu yerga kelganda ya'ni kattalashgani sari desidova kapsularis tomonida o'smaslikni boshlaydi chunki chegara bor dessidua kapsularis unga izn bermaydi o'sishda shu tufayli ham ular vaqt o'tishi bilan degeneratsiyaga uchrashni boshlaydi ya'ni mana bu xaronik vilar ya'ni haronda hosil bo'luvchi vil bilasizlari xaryon eslatib o'tib ketdik ikkita qismdan iborat sitatrofoplast va ekstra embronal mezodermadan iborat mana bu o'rtadagi qismi ekstra embran mezoderma mana bu to'q qizil qismi esa sitotrofaplast aynan mana shu sita o'sib chiqqanligi uchun ya'ni xariondan o'sib chiqqanligi uchun xaryonik vili deb atalardi ya'ni eslatib o'tib ketaman sizga uh, xullas mana shu joyda chegara bo'lganligi uchun kapsularis cho'zilmasdan siqib turganligi uchun ham uh, bu unga o'sishiga xalaqit beradi va natijada xaryonik bu tarafda o'sa olmaydi bu yerda joy keng пространство katta bo'lganligi uchun har erkin kirib boraveradi ki toki bazaiacha mana bgca yetib keldi bu rasm maksimum ko'rsatilgan o'sib bordi o'sha yergacha bu yer bachadon bo'shlig'i umuman bunga aloqasi yo'q bu shunchaki ko'rsatib o'tilgan rasm hisoblanadi endi mana -si yani bu obzor ko'rinish bizga judayam chiroyli tasvirlangan mana sis bilasizlar mana bu qatlam sita setarofa bilasizlar ekstra va ikkalasi birgalikda xoron deb atalishi amnyui bo'shliq va sak ya'ni sariqlik qopi bu qatlam mana bu yerda to'rtburchak qilib kesib mana bu yerda ko'rsatilgan bizga yotiq holatda ko'rsatilgan yaxshi chiroyli bo'lishi uchun demak tushunib oldinglar bu rasmlarni mana bu bizga juda ham muhim qism hisoblanadi keyingi suratlarda yaxshi anglab yetish uchun mana bu rasm bizga nima beradi ho'p frandozum xorion leva degan biz atamalar bor hali endi tushuntiraman bu narsani bilasizlarki sensisio troa blaslarda lakuna hosil bo'lardi mayda mayda bo'shliqchalar lakunalar mana bu oq rangdagilar bu lakuna formation of lakuna deyilgan oralarida paydo bo'ladi va bu, butunlay embrionni tashqi tomondan avvaliga o'rab olgan bo'ladi mana shunday holatda bu lakunalarda keyinchalik vaqt o'tishi bilan oralariga onaning qon tomirlari orqali keladigan qon to'lishni boshlaydi ichi qizaradi ya'ni bu rasmda qizil ko'rsatilmagan ichari ichlari qizarishni boshlaydi ya'ni maşı, mana shu lakunalarda qon to'lishni boshlaydi va mana shu lakunalar orasidagi joy villilar aro bo'shliq deb ataladi mana bu joylar villilar aro bo'shliq bu bu ha, mana shu har bitta lakuna orasi trabekula deb ataladi trabekula chunki keyinchalik mana shu trabekulani o'rnida xaryonik villi o'sib chiqadi hali bu yerda xaronik villi o'sib chiqqan holat ko'rsatilmagan bizda undan oldingi rasmda xaryonik villi o'sib chiqqan ko'rsatilgan edi sizlarga tushuntirish uchun endi bu yerda hali o'smagan yana biz orqaga qaytdik muddat tomonidan biroz orqaroqqa qaytdik hali xaryonik vii birontasi o'sib chiqmagan variantda ya'ni implantatsiya endi sodir bo'ldi va endi o'sib chiqmoqchi xaryonik i lekin hali o'sib chiqmadi mana bu bukeyinchalik bu sohada xaryonik xaronikvii o'sib chiqar edi ho'p inter villo space mana shu joyga aytiladi mana bu yerda villi o'sib chiqdi tasavvur qilinglar bu yerda villi bor ikkita villi bor ikkita villini orasia demak inter villi bo'shlig'i deyiladi va mana shu inter villi bo'shlig'ida lakuna joylashadi ikkita villi oralig'i esa ikkita villi oralig'ida villi o'sib chiqadi va mana shu yer avval villi o'sib chiqishidan oldin trabekula deb ataladi mana shu yer oldin trabekula deb ataladi toki villi o'sib chiqquncha bu rasmda ham ko'rsatilgan mana lakunalar orasidagi joy trabikula deb ataladi va bu yerda so'ng villi o'sib chiqadi har biridan mana bu rasmda aniq ko'rsatilgan yuqorida aytib o'tgan faktm ya'ni mana bu lakunalar lakunalar uni orasida villi o'sib chiqdi shu tufayli ham mana bu joy villilar aro bo'shliq yoki joy deb ataladi vililar aro joy chunki mana bu yer dastlab trabikula deb atalgani esinglarda Lek, bo'lsa lekin o'rnida keyinchalk villi o'sib chiqishni boshladi mana bu rasmni ham ko'rishinglar mumkin yani, bezoderma bu ektraal bu demak sitotrafablast sitatrafablastdan o'sib chiqdi xaryonik villi bu birlamchi xaryonik villi ikkilamchi lamchi uchlamchisi ana endi hosil bo'ladi uni tashqi tmonida esa sinsisho trablast o'rab turadi mana bu nuqta nuqta hujayralar hammasi sinsisha trofablastlar edi key har bitta vilini ko'rib chiqsk bzda uch xil turdagi villi bor mudda tomonidan dastlab primary ya'ni birlamchi villi secondary ikkilamchi va uchlamchi lamchi yakuniy villi hosil bo'ladi yuqoridagi rasmdagi villi u birlamchi villi edi u faqatgina sinsi va ssiborat vaqt o'tishi bilan endi o'rtada mana bu ichini embrial mezoderma qoplab oladi prosimga qaytadigan bo'lsak mana bu yashil qismi orasiga kiradi mana bu villini ichiga bu yerda shu ko'rishingiz <laughs> mumkin o'sha yashil ekstradrmaorasidan o'sib chiqdi so'ng mana bu joy bo'sh qoldi bu yerdan vaqt o'tishi bilan angigee vakug hodisa sodir <laughs> bo'ladi bu haqida bitta alohida video qilaman qon tomirlarning paydo bo'lishi mana shu ekstraembronal mezoderma ichida keyinchalik mana bu ikki xil qon tomirni ko'rishingiz <laughs> mumkin ya'ni vena arteriya nima uchun ikki xil gapirdim ko'klar aslida vena bo'lishi kerak sizlarni fikringlar lekin bunda bunday emas bu yerda teskari holat bo'ladi bu arteriya bu vena deb yuritiladi nima uchun bunday teskarilik bo'lishini keyingi videolarda yoki mana shu videoni oxirrog'ida tushuntirib o'taman demak uchta viini ko'rdik keling ikkinchi haftadagi bo'ladigan jarayonni mana esinglarda bo'lsa bir rasmi ikki haftalik embrionga taalluqli rasm edi bir ko'rib o'tsak takrorlasak mana manularni orasida hosil bo'lgan lagunalar valaka qonga to'lishi vililarni hosil bo'lishi trabilar o'rnida va vaqt o'tishi bilan hali bu to'liq takomillashgan qon tomirlar emas keyinchalik mana bu orolchalar bir biri bilan qo'shilib qo'shilib juda katta orol hosil qiladi va vili esa o'sishda davom etib toki mana bu eng yuqori chegara borku bizaga trafaplastik <laughs> qobiq hosil qiladi mana shu travablastik qobiqgacha yetib boradi villilar keyinchalik langarmon <laughs> villiga aylanishni boshlaydi bu haqida gapiraman mana rivojlanib rivojlanib boradi hammasi oxirigacha yetib boradi maksimum darajada agar ular oxirigacha yetib borsa buni orasida xonalar hosil bo'ladi mana da kona bordi bu ham bordi misol uchun va bular orasida mana shunday ikkala oraliqda alohida xona paydo bo'ladi mana buni aro bo'shliq deb ataladi bu yerda esa qon to'lishni boshlaydi xullas mana shunday holat yuzaga kelar ekan endi boya men sizga aytgan narsa vililar o'sishda işte davom etdi vililar o'saverdi erdi to og'iri sitatrafaplastlar hosil qilgan qobiqqacha yetib bordi deylik sitotrafaplastik shel dei bazai chegarasi hisoblanadi mana sitotrafaplastik shel undan keyin уже buyog'i baai deb ataladi Xo'p, mana koriyni uh, ko'rishilar mumkin bu asos kori ya'ni stem deb ya'ni asosi keyinchalik u shoxlanishni boshlaydi bundan oldingi rasmlarda hali shoxlanmagan bitta uzun tayoq holatdagi turgan vilgini ko'rgan edinglar vaqt o'tishi bilan endi u shoxlanishga o'tadi va mana ikkita uchta shoxlar beradi mana bu shoxning nomi ramus deb ataladi brenches deb ataladi ya'ni ramus kori har bittagi ramus kori yana shoxlanishni boshlaydi ramuli ko'rini hosil qiladi mana bu tushib turgan vililar bu aytilgan vililar turiga kirmaydi u free villi deyiladi ya'ni erkin vililar hisoblanadi aynan mana shu erkin vililar hisobiga shimish yuzasi paydo bo'ladi asosan mana shu erkin vililar hisobiga qoni qon tarkibidagi onani qoni tarkibidagi mahsulotlar mana shu yerdan erkin vililar orqali o'tadi homilaga shunda mana yani, bu har bitta vili orasidagi joy mana bu bo'shliqlar intervilo spaces deb ataladi ya'ni vililar aro bo'shliq deb atalar ekan endi bu ko'rinishdagi jadval bizga juda yam chiroyli ko'rsatilgan ya'ni tushuntirib beraman sizlarga bu ona tomon mana bu yer ona tomondagi dea bazalis ko'rsatib o'tilgan bu esa fetal tomon ya'ni homila tomoni desiva bazalis har doim qon tomirlar boshlanadi maternal artery va ve maternal vena Ve ona tomonda venani rangi ko'k arteriya rangi qizil lekin fetusga borayotganda bu teskari bo'ladi ko'k rangda arteriya qizil rangda de vena deb atalishni boshlaydi mana spiralsimon spiral ko'rsatilmagan aslida spiralsimon qon tomirlar desi va bamana bu intervilaro bo'shliqqa o'tadi va quyiladi shu yerga shu yerda qon ko'payadi xuddi bir basseynga o'xshaydi Uh, we, manna, yse, man, villilare, villilare da, va mana shu yerdagi vililar esa mana har bir basseynni o'rtasida o'tgan vililar erkin villilar yordamida shu qonni shimib oladida va onaga o'tkazib beradi vaqt o'tib almashib bo'lgan homilaga o'tkazilgandan so'ng homilada metabolizm sodir bo'ladi va yana qaytib shu yerga to'kiladi va bu safar endi olib kelgan balki olib ketadigan vena hamma mana shu ichidagi zararli bo'lgan mahsulotlarn olib ketib qoladi demak har birini tanishtirib o'tsak mana bu butrofoplastik shel sizlarga aytgan o'sha setattrofaplastik qatlam uning ustida fibrinoid qatlam hosil bo'ladi bu sinsi trofablastga tegishli bo'lgan nitabuh qatlami deb yuritiladi avtorskiy nomi nitabuh qatlam bu nitabuh qatlam bu yerdagi masalan turli infeksiyalar bo'lsa yo nimaiki bo'lsa o'tkazib bermaydi mana bu yerga faqatgina o'tish kerak qon tomir orqali boshqachasiga diffuziya yo'li bilan o'tkazib bermaslikni ta'minlaydi fibrin qatlam kollektiv teyishuv ya'ni biriktirish to'qimidan iborat shu tufayli ham u bo'ladigan qandaydir keraksiz mahsulotlarni bevosita o'tmasligini ta'minlaydi o'tish faqat bilvosita yo'l bilan ya'ni ona qoni orqaligina o'tkazib beriladi agar bu yerda o'tadigan bo'lsa u og'ir assorotlarga olib kelishi mumkin bu yomon holat o'tib ketmaslik kerak o'tsa faqat qon tomir orqali o'tishi kerak bo'ladi buni tovuq qatlami deb ataladi ho'p sitatrafoplast ona tomondan ham homila e, tomonida ham bo'ladi mana ko'rishinglar mumkin va villi ham hatto si iboratligini e, bu rasmda ko'rishinglar mumkin bu rasm ham bizga endi boshqa ma'lumotni beradi vaqt o'tishi bilan dei dua undan oldin e'tibor bersanglar bir tekis edi bir tekis yuza bo'lib joylashgan edi biroz vaqt o'tgandan so'ng ular endi bu yerda egat hosil qiladi va homila tomonga mana shunday uzun bitta o'zimta hosil qiladi vaqt o'tishi bilan bu o'simti oxirigacha bormaydi mana bu yerdagi xo'ryongacha yetib bormaydi ozgina qolganda to'xtaydi har biri keyinchalik endometrial septum hosil qiladi bu narsani nomi shunaqa endometriy qavatidan hosil bo'lganligi uchun endometrial septum deb ataladi ya'ni endometrial to'siq buni vazifasi mana bu har bitta villini ajratib turish bir biridan mana shu holat ajratib turadi va katidilollar hosil bo'ladi mana shunday holatdagi katidilon man videoni boshida aytgandim toshlarga o'xshab o'n besh yigirmata katidilon bo'lardi ya'ni a deb atagandim mana shu katidilon hosil bo'ladi ona tomondan qaraganimizda qizarib turgan mana shunday alohida alohida bir segmentlarni ko'rgan ediklar mana shu septom hisobiga paydo bo'ladi va har bitta toshni orasidagi chuqurchalar guruh yo'l deb ataladi u yerdan ham qon tomirlar o'tadi vaqt o'tishi bilan indometr bi ichida ham qon tomir paydo bo'ladi bu shunchaki nima deydi homilani qon bilan yetarlicha yaxshi ko'proq ta'minlash maqsadida qilingan narsa o'zi qon tomir <laughs> bo'ladi mana bu yerda ham bo'ladi intervili oraliqqacha quyiladigan spiral qon tomir bo'ladi bu yerda esa boshqacha turdagi qon tomirlar <laughs> bo'ladi bu ham baribir <laughs> vazifasi bulardek bir xil hisoblanadi ya'ni homilani qon bilan ta'minlab turish demak agar kindikda ko'radigan bo'lsak bitta katta vena bo'ladi va ikkita yonida kichkina arteriyasi bo'ladi bu doimiy holat bitta katta vena aslia vena ikkita bo'lardi keyinchalik bittasi eroziyaga uchrab ketardida bitta katta vena bo'lib qoladi ya'ni ikkita yonida kichik arteriya bo'ladi ikkita kichik arteriya xuddi venani spiral singari atrofidan o'rab olib boshlaydi mana shunaqa o'rab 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 davom etaveradi mana buni ko'rishinglar mumkin ho'p keling bitta bitta dona vilini olib turib uni tuzilishini bir yaxshilab o'rganib chiqsak mana ko'rishinglar mumkin bitta vili, bu stem villi deb ataladi asos hisoblanadi haroi playt bitta trukus tanasi ko'rishinglar mumkin uzir bu anaqadan kelgan kindikdan kelgan joy kindikdan bitta asosiy katta qon tomir keladi va u yana bo'linib ketadi shoxlanib ketadi va mana bu stem vili hisoblanadi asos vili, ramos shoxla hosil qilishi va undan ham chiqadigan ramuliko'rmumkin undan ham yana bitta vili chiqsa u erkin vili hisoblanar ekan mana har bitta villini eng tashqi tomonini o'rab turgan qavat mana bu oq ok qavat biroz ok oqish rangdagi qavat sinsisio trofablast uning ichidagi yashil qavat esa sita trofablast hisoblanadi bu rasm esa bizga nimani beradi mana ahamiyat beringlar bu umumiy ko'rinish endi biz yo'ldoshni tushunib oldik ana endi umumiy tepadan qarasak miometriy qavati mana miometriy qavati va dsidua qon tomirlarining arteriya va menadar o'tib turishi va boya man sizga aytgan platsental septa mana shu platsental septaga yana bitta qon tomir o'tgan bo'ladi bu shunchaki qon tomirlar sonini ko'paytirish va homilani qon bilan ko'proq ta'minlash maqsadida qilingan narsa bo'ladi maqsad shu va mana shu villini ko'rishinglar mumkin agar villi

shuni ham mumkin demak arteriya qon tomirlari quyiladi mana bu basseynchalarga ko'rib turibsizlar quyilgandan so'ng shimilib o'tadi mana bu vililarga buyog'ini alohida video qilaman ya'ni bu plasentar baryer hisoblanadi barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan plasentar baryer atamasi bor ya'ni homilani ushbu vililari tanlab o'tkazadi o'ziga kerakli mahsulot olib o'tadi kerak emaslarni o'tkazmaydi bu baryer vazifa ya'ni to'siq vazifasini chegara vazifasini bajaradi bu uh, ya'ni jonli rasm ya'ni olib ko'rsatilgan rasm hisoblanadi mana ko'rishinglar mumkin bu demak ona tomondan qaraganda maternal surfese har bitta katidilon va ular oralig'i o'tadigan egitlar yo'llar ko'rishinglar mumkin mana o'rab turgan ba tashqi tomondan kindikni ko'rishinglar mumkin va bu esa uh, fetal tomondan qaralishi mana agar uh, biz homila tomondan qaraydigan bo'lsak mana shunday membrana bilan qoplangan bo'ladi kindikni ko'rishinglar mumkin bu diagramma holatdagi ko'rinishi mana cobblestone appearance xuddi toshga o'xshab ko'rinadi amion bilan o'raladi undan keyin xariom bilan o'raladi va kindikning ichi kindik ham amniyon parda bilan o'ralgan bo'ladi ichida esa qon tomirlar o'tgan bo'ladi bitta uzun vena qon tomiri katta bo'ladi va uni atrofini esa nima o'rab turadi arteriyalar ya'ni umlika kindik arteriyalari esa uni tashqi tomonidan o'rab borgan bo'ladi bu jadval bizga platsentani umumiy qanday hosil bo'lishini demak ko'ramiz ona tomonidan bizga nima kerak bo'ladi platsenta hosil bo'lishi uchun e fetal tomonidan bizga nima kerak bo'ladi ona tomonidan demak kerak bo'lgan komponentlar ya'ni boshqacha aytganda platsenta komponentlari nimalardan iborat endometrium ya'ni o'sha endometriya qavati onani uning desidua qavati endometriyk keyinchalik desidua nomini oladi desidual qismi kerak bo'ladi demak desidua bazalis parietalis kapsularis bular har bir haqida aytdim de lekin desidua parietalis va kapsularis bu yo'ldosh hosil qilishda ishtirok etmaydi desidua bazalis bizga kerak bo'ladi mana buni oldik xo'p fetal komponentlar ko'proq bizga kerak bo'ladi demak nima kerak tarafoblastlar rlasni ikkita turi sinsiho trafablast va sitatrofablast ikkalasi ham trofablast hisoblanadi shunchaki vazifa jihatdan ular differensiatsiyalangan shuningdek ekstraembronal mezoderma intera embronal mezoderma homilani ichida bo'ladi u a'zolar hosil bo'lishida ishtirok etib ketadi ekstraembronal mezoerma esa bizga plasenta uchun kerak bo'ladi o'sha sinsiho va sitarektrae mzderma hammasi bitta xorion hosil qiladi xorionni ikkita turi bo'ladi xorion frandozm xoron lyafa xoro franduzm nimaligini aytdim lva nimaligini ham aytganman ya'ni vililar bor tomoni va bazalis tomonga o'sib borgan qismi xoron franduzm deb yuritiladi xorion lyava esa umuman velilar o'smaydi degeneratsiyalab qolgan tomoni bizga bu tomonni keragi yo'q chunki bu platsenta hosil qilishda ishtirok etmaydi demak bizga xoreon franduzm kerak bo'ladi demak viilararo bo'shliq va haronik villini o'zi kerak birlamchi ikkilamchi uchlamchi xoronik villi va uning qismlari trunkus mana shular va intervilp birgalikda deab bilan uchta narsa demak homiladan ikkita xaronik vili va intervi space va ona tomondan dea mana shu uchta qism birgalikda demak nima deme, platsentani hosil qilib berar ekan mana bu jadval juda ham super jadval Juda ham bizga kerak bo'lgan jadval hisoblanar ekan netr kitobi tomonidan bu berilgan rasmlar ham bizga hosil bo'lish jarayonini ko'rsatadi mana yetti yariminchi kun endi implantatsiya bo'layotgan payti o'n ikkinchi kun implantatsiyani yakunlangan payti o'n beshinchi kun ya'ni asta astavililarni hosil bo'lishi lakunalar hosil bo'lish protsessini sodir bo'lishi mana bu embronal qutb mana bu embronal va bu yerda mana kapsulani hosil bo'layotgan jarayon bu yer esa bazalik hisoblanadi buni o'zinglar ko'rib olasizlar bittalab to'xtalmayman yigirma beshinchi şey kunga borib di asta sekin plasentada endi sirkulyatsiya paydo bo'lishni boshlaydi to'liq hali plasenta shakllanmagan bo'ladi ana endi endi end paydo bo'layotganligini ko'rishingiz ham mumkin sidatrafablast eng tashqi tomoni sinsisha trofablast sinsiha trofablast onani o'sha qon tomirlari bilan bevosita bog'langan bo'ladi sinsischa trofablastdan so'ng sitatrafaplast keladi undan so'ng homila qon tomirlariga o'tiladi bu haqida to'liq ma'lumot keyingi videomizda plasentar baryerda tushuntirib o'tiladi hammasi bu esa kattalashtirilgan varianti demak mana kindikdan kelgan arteriya va venalar mana katta ko'rishingiz mumkin venani arteriya biroz kichik va spiral singar o'rab turgan bo'ladi va har bitta villini mana kesimini va o'zini ko'rishingiz mumkin mana erkin villilar trunkus villi eng tashqi tomonda jigaran qatlam bu blast sislashisoblanadi undan keyingi qatlam blast hisoblanar ekan avval mana shu sita va siaar plassentar baryerni hosil qilishdagi eng muhim komponientlar hisoblanar ekan bu yerda esa onaning vena va arteriya qon tomirlarini ko'rishinglar mumkin va ular har doim mana bu intervio spacega quyiladi erkin holatda suzib yuradi qon tomir undan shimib oladi mana bu vililar har bitta katidilon hosil bo'lishi bu o'sha konnektiv tiishuv septaga bog'liq bilasizlarki o'sha deal septa bor edi bizarda endimetrial septa endometrial septa hosil bo'lishi bizga nima katidilonni hosil qilishini ta'minlab berar edi bu so'nggi rasm umumiy ko'rishinglar mumkin plasentani ona tomondan ko'rinishi bu aniq chiroyli obzor rasm mana katidilonlar va ular orasida o'tadigan septalar va shuningdek mana shu septalarda qon tomirlar joylashadi bu buni ega grouv deb ataladi bu tua um, aspekt bu ona aspekti va fetal aspekt ko'rinishini ko'radigan bo'lsanglar mana kindik orqali keladi va birinchi o'rinda amniyoni o'rab o'ladi keyin xoryoni o'rab oladi va qon tomirlar shu tariqa shoxlanib ramifikatsiya bo'ladi mana buni platsentani ko'rishinglar mumkin bu platsentani shakllanishiga oid bo'lgan videomiz edi ya'ni platsentani morfologiyasi qanday kelib chiqqanligi uning tuzilishi qisman vazifalari haqida ham gaplashib o'tdik endi platsentani keyingi videomizda baryer haqida gaplashib o'tamiz ya'ni ona qoni va fetal qonlar o'rtasidagi to'siq yoki boshqacha aytganda o'sha kindik arteriyalarining qanday qilib topshirishi o'z o'ziichidagi mahsulotlarni ona qoniga vena orqali esa ona qonidan kerakli mahsulotni olishi va qanday mahsulotni o'tkazadi yu qanday o'tkazmaydi platsentani vazifalari shular haqida gaplashib o'tamiz bu shunchaki yo'ldoshni tuzilishi haqida video edi videoimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa albatta bitta layk like va kommentariya bildirib ketish esdan chiqmasin sizlar bilan doktor ahmedov med klub kanali uchun maxsus